Qaynonam kechgacha olib o'tiradi. Ajoyib, a? Qaynonajonlar, qiladigan ishinglar yo'qmi sizlarni? Nima qilasizlar bu yoshlarning hayotiga aralashib? O'zi endi qutulgan bo'lsanglar, shuncha yil kutib o'g'lingizni uylantirib, boshini ikkita qilib tashvishdan qutulgan paytingizda shu kelinni qoshingizda olib o'tirish kerakmi sizga? Ko'zi yumilib o'tirgan bo'lsa, qo'ying o'z holiga. Yashasin yoshlar, bir-biriga o'rgansin, bir-birini tanib olsin. Siz esa o'zingizni hayotingizda maza qilib yashamaysizmi? Kiymagan kiyimlaringizni kiysangiz bo'lmaydimi? Bormagan joylaringizga borsangiz bo'lmaydimi? Chet ellarga sayohatga chiqib, dengizga oyog'ingizni tiqib, chiroyli ekzotik sharbatlarni ichib maza qilib o'zingiz uchun qachon yashaysiz? Qachon bu kelinlarga nisbatan quldek qarash degan bir fikrlardan qutulamiz? 24/7 sizni qoshingizda o'tirishi shartmi? Qo'yib boring, o'zinglar uchun yashanglar, hurmatli qaynonajonlar, o'zinglar uchun.